Barchaga salom do'stlar, bugun sizlar bilan mabu skinlarni qanday qilib tezroq olishimiz va albatta mabu ochkoni esa qanday qilib tezroq qo'lga kirishimizni mana shu video roligimizda sizlarga ko'rsatib chiqamiz. Videomizni boshlamasimizdan oldin mana shu videomizga bitta layk bosib, agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, shuni obuna bo'lib qo'ysak, Babretski zo'r ish bo'lardi. Xo'sh do'stlar, doimgidek videoga qaytsak, biz bu kiyimlarni olishimiz uchun albatta Sabitiyaga kiramiz. Guvohi bo'lganimizdek, e-sports bo'limida bizlarga mana shu kiyimlarni taqdim etmoqda. Bu skillarni qo'lga kirishimiz uchun mana shu ochkoni tezroq yig'ishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz Madrid onlayn translyatsiya bo'limiga kiramiz. Bu yerda biz onlayn turnirlarni tomosha qilganimiz uchun bizlarga ochko taqdim etadi. Va albatta yangi chiqadigan Sabitiya hamda bu kiyimni oladigan magazin 12 dekabrdan boshlab qo'shiladi. Va albatta pastdagi qutichaga e'tibor berdingizmi? E'tibor bergan bo'lsangiz, mana shu etapda 12 minut vaqt ajratib o'tirganimiz uchun mana shu 5 kechchani bizlarga podarga qiladi. Men bularning hammasini bajarib olganman, shuning uchun mana shu 5 kechchani olaman. Bu kechlarning ichida nima bor? Albatta mana shu ochkolar. Bu ochkolarni biz tezroq yig'ib, mana shu skillarni olishimiz uchun ishlatamiz. Boyagi olgan ochkolarimiz esa sapshini orqali bizlarga keladi. Mayli do'stlar, bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha video rolikcham mana shulardan iborat edi. Kelasi videolarda ko'rishguncha, Kokoya PUBG kanali sizlarga sog'lik salomatlik tilaydi.